O'shkent lahzasi. Oq cho'qqilar, shavaqi soylar, yashillikka ko'milgan mohtob, moviy osmon yoyilmasida suzar ulkan olmaday oftob. Hayolimning tirishlariga gullar oqib kelar qayoqdan, ro'mollarning tirqishlaridan yilt etkizib qarar ayollar. Bir daqiqa o'yga botibman. Jodulanib shivirlar labim, bir qarasam toshday qotibman, oyoqlarim ildizlar kabi. O'zbekning atoqli shoiri Shavkat Rahmon hayot bo'lganida bugun 70 yoshni qarshilagan bo'lar edi. 12 sentyabr Shavkat Rahmon tavallud topgan kun. Shavkat Rahmon 1950-yil 12 sentyabrda O'sh viloyatining Qorasuv tumaniga qarashli Pomir mahallasida dunyoga kelgan. 1966-yilda o'rta maktabni tugatgach, viloyat bosmaxonasi va gazetalarda ishlaydi. 1973-yilda Moskvadagi Adabiyot institutini bitirgach, Toshkentga ko'chib kelib, G'afur G'ulom nomidagi Adabiyot va san'at nashriyotida muharrir va bo'lim boshlig'i. O'zbekiston yozuvchilari uyushmasida mas'ul xodim bo'lib ishlaydi. Dastlabki she'riy to'plami 1977-yilda nashrdan chiqqan Rangin lahzalar. O'sha dastlabki she'rlar yozilgandan beri mana o'tgan 25 yil vaqtni tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, bitta narsa oydinlashadi. Bu ham o'sha bir ijodkor bosib o'tgan yo'l. Yaxshimi, yomonmi, kuchsizmi, kuchlimi, bir talay she'rlar yaratildi. Bu o'sha shoirning qiyofasi. Bu ya'ni meni qiyofam. Yurak xirralari, ochiq kunlar, gullayotgan tosh, uyg'oq tog'lar, xulvo, saylanma singari she'riy kitoblari e'lon qilingan. Shoirning o'zi qo'li bilan tayyorlagan, ammo vafotidan keyin 1997-yilda nashr etilgan saylanma to'plamini ko'zdan kechirsangiz, butun ijodi davomida yaratilgan sara asarlari qatorida xastalik damlarida bitilgan she'rlariga ham duch kelasiz. Shavkat Rahmon tarjimon sifatida taniqli ispan shoiri Federico García Lorca'ning go'zal she'rlarini rus va ispan tillaridan tarjima qilib, 2 marta nashr ettiradi va o'zbek o'quvchisining ma'naviy dunyosini boyitishga hissasini qo'shadi. O'zbekiston xalq shoiri Xurshid Davron. 12 sentyabr kuni o'zbekning jo'mard shoiri, buyuk shoiri, shunday deb aytishga, buyuk deb aytishga haqqimiz bor. Shaxsan mening umr yo'limning uzoq yo'ldoshi, ham akam, ham jo'ram bo'lmuş Shavkat Rahmon o'zbek she'riyatiga juda katta meros qoldirdi. Bu merosning hali qadrlash, uni anglash, uni tushunish, uni o'qish hozir ham kechmoqda va bundan keyin ham davom etadi. Men bugun shoir ukalarimga, shoirning ixlosmandlariga murojaat qilib, Shavkat Rahmon she'rlarini mushoirasini boshlaylik deb aytmoqchiman. Va o'zim bugun Shavkat Rahmonning she'rini o'qib bermoqchiman. O'qib bermoqchi bo'lgan she'rim avtoportret. Ya'ni ma'lum ma'noda Shavkat Rahmonning nigohi bilan o'ziga qarashi aks etgan she'r. Avtoportret. Qora shamol uxlar boshida, quloqlari tayyoragohdir. Sfinksning chehrasi, yuzi yarmi qora, yarmisi oqdir. Ko'zlarida qotgan yildirim osmonlarni rangga qoradir.
jaranglatib sungaklarini bo'ronlarni yirtib boradur. Kulganida muniz chechaklar potrab chiqar ungu so'lidan bir-biridan chiroyli kunlar kaptarlarda uchar qo'lidan. Eng baxtiyor lahzalarda ham uning sokin isyoni so'nmas. Tug'ilmagan shunchaki aslo. U hech qachon shunchaki bo'lmas. Shavkat Rahmon man uchun hamisha tirik, hamisha yonimda turibdi. Man bu haqda yozganman. Yaxshi kunlarimda ham, og'ir kunlarda ham uning davdasini sezib turaman. Yelkamni qoqib qo'yganini sezaman. Ba'zi bir ishlarni qilaymi, qilmaymi deb turganda Shavkat menga yo'l ko'rsatdi. Men Shavkat Rahmonday yo'ldoshim, safdoshim bo'lganidan juda baxtiyorman. Agar bu dunyoda men uyaladigan bir ishni qilishdan oldin o'ylab turganimda shu ishni qilsam to'g'ri bo'ladimi deb o'ylagan paytimda birinchi navbatda Shavkat Rahmon qiyofasi ko'z oldimda yonib ketib qoldiraman. Men uning she'rlari, hayot bor she'rlari, o'zbek xalqi bor ekan, she'riyatga oshno qalblar bor ekan, umrbod mangu yashab qolishga ishonaman. Asr she'riyatida ayniqsa o'tgan asrning 80-yillik yillar she'riyatida Shavkat Rahmon degan o'ktam bir ovoz hali hozirga qadar o'zbek she'riyati ko'rmagan katta bir iste'dod o'zini to'liq namoyon qila boshladi. Adabiyotshunos olim Rahmon Qo'chqor. Umuman o'zbek she'riyatida yangi bir to'lqin paydo bo'lishida Shavkat Rahmon mansub bo'lgan avlodning roli, uni ahamiyati, tarixiy missiyasi juda katta o'rin tutadi. Mana shu o'z avloddoshlari orasida Shavkat Rahmon hech kimnikiga o'xshamagan ovozi, hech kimnikiga o'xshamagan dardi va inshoo uslubi bilan alohida ajralib turdi. Bugun istiqlolimizni 29 yilligini nishonlab 30 yilligi bayramiga yaqinlashayotgan bir millat sifatida agar ortga nazar tashlasak, Shavkat Rahmonni nafaqat she'riyati, umuman hayoti, ijodi, shaxsi ayni shu buyuk qadriyatga yetib kelishimizda qanchalar muhim rol o'ynagani tobora har kun kuchliroq oydinlashyapti, kuchliroq namoyon bo'lyapti. Men Shavkat Rahmonni she'rlarini qayta-qayta idrok qilishga, qayta-qayta shoirni bezovta qilgan dardlarni o'zimga singdirishga harakat qilsam amin bo'lamanki, Shavkat akani hayotga kelish vazifasi millatni ozod ko'rish dardi bilan chambarchas bog'liq bo'lgan ekanda. Shavkat Rahmon shunchaki shoir, shunchaki lirik, shunchaki ijodkor emas ekanda. Shavkat Rahmon ijodini, taqdirini, qismatini millatni taqdiridan, millatni qismatidan, uni ertangi xalqni kelajagi nima bo'ladi, taqdiri nima bo'ladi, ne bilan xalq bo'ladi degan dardlar bilan yonib o'tdi. O'zini ayagani yo'q. Birorta she'r yo'qki Shavkat Rahmonda mana shu erkka, ozodlikka, ruhiy qurlikka talpinish, o'zingga intilish, o'shani sog'inish va o'shani kurashlarni olishga bo'lgan katta bir quvvat sezilmasin. Shavkat akani o'nlab, kerak bo'lsa yuzlab she'rlari aynan mamlakat ozodligi, millat hurligiga bag'ishlandi, o'shani chaqirig'i sifatida yangradi. Birgina she'rini eslay, Kirgoyi degan she'r, oddiygina she'r, sho'ro davri, uni istibdodi, uni ideologiyasi qanchalar xalqni ezib, qanchalar xalqni qaytadan mutelikka harakati kuchaygan bir paytda yozgan she'r. Necha ming alloma jo'martlari o'lgan, tafakkur sasigan, ruhlari so'lgan, urug'lar aynigan tap-taqir cho'lda o'zbekim davlatin qursak maylimi? 150 yildirki mana shu holat hanuz davom etar makkor tijorat. Bilmadim qayerdan ushbu jaholat. Nega siz bo'lmaysiz sira tijolat? Nega men so'rayman sizdan ijozat? Mana shu butun millat nomi bilan aytilgan dardli chaqiriq Allohga ming katta shukrki millionlarni dardiga, millionlarni qalbi uyg'onishiga sababchi bo'ldi. Shavkat Rahmon u tegishli avlod, umuman milliy adabiyot, milliy tafakkur xalqimizni ozodlik sari uyg'otishga juda katta dalda bo'ldi. Va umrining oxirida Shavkat Rahmon aytgan Rubobiy she'r yozsam degan
Men shoir edim degan. Afsus, dunyo, hayot, taqdir meni askarga aylantirdi, zobitga aylantirdi. Men yam yashil shajara, yam yashil daraxt bo'lishni orzu qilgan edim dedi. Afsus, bir dona shivirlaydirgan yaprog'im qolmabdi dedi. Lekin Shavkat Rahmondan mana shu o'zini fido qilib yashagan umri, yozgan she'rlari qoldirgan merosi millatni xizmati uchun, xalqni ozodlik xizmati uchun safarbar bo'ldiki, bu hayot, bu meros, bu taqdir hech qachon millat tarixidan o'chmaydi. To shu millat bor ekan, Shavkat Rahmon degan ulug' dard, ulug' ovoz, ulug' shoir abadiy yashaydi. Shavkat Rahmon xotirasiga bag'ishlanadi. Lola Qizg'aldoq, Muhammad Yusuf she'ri. Mendan nima qolar? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lola jonim, Lola Qizg'aldoq. Ketsam yomondan yiroq bo'l ohu, chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmasa hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, Lola jonim, Lola Qizg'aldoq. Uyda yotibman u, sezib turibman. Ko'kda ketayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoirga vido aytishib. Bor, mening uchun ham ularga qo'l qoq, Lola, Lola jonim, Lola Qizg'aldoq. Shavkat Rahmon va Manzura ayaning 4 nafar qizi va 1 o'g'li bor. Shoirning qizlaridan biri Kamola Sobirova hozirgi kunda ayollarni qo'llab-quvvatlash masalalari bo'yicha maslahatchi sifatida faoliyat yuritmoqda. Farzand uchun ota haqida gapirish oson emas. Ayniqsa u elga halolligi, haqiqatparvarligi bilan tanilgan ota bo'lgan bo'lsa, sababi har qancha gapirsang ham so'z yetishmaydi. Ochig'ini aytsam, Ruminiya otam to'g'risidagi birinchi xotiram, dadamun davralarida ko'pincha qaysar, o'jar, cho'tkesar va shunga o'xshash ta'riflar bilan yodga olishadi. Shu o'rinda Shavkat Rahmon nafaqat millatparvar, xalqparvar, zabardast shoir, balki oila parvar, mehribon o'g'il, jonkuyar aka, g'amxo'r ota edilar. Dadamni deyarli har kuni eslaymiz. Bir-birimizga bilintirmay pana-pana joylarda yig'lab, yuraklarimizni ham bo'shatib olamiz. To'g'risini aytsam, dadamning yirik, serqirra va o'ziga xos shaxs ekanliklarini ularni vafotlaridan keyin angladim. Balki sababi yosh bo'lganligimdadir, chunki vafot etganlarda tiga 13 yosh edim. Dadamning olamdan o'tishi biz uchun juda ham katta ruhiy zarba bo'lgan. Biz go'yo katta tog'imizdan ayrilgandek bo'lganmiz. Albatta, bu har bir farzand uchun tabiiy holdir. Lekin shaxsan men uchun 1996-yilning 2-oktyabrdan boshlab go'yo mening hayot kitobimi bolalik degan sahifasi batamom yopilgandek edi. Shu payt nazarimda butun dunyo oza tutishi kerak edi. To'ylarda, qo'ni-qo'shnilar to'y yoki xursandchilik qilishganda g'ashim kelardi. Ko'chadagi do'stlarim bilan o'ynaydigan odatiy o'yinlarim men uchun qiziqish yo'qotgan edi. Dadam rahmatlik ko'p kitob o'qishga, ilm olishga tashna odam edilar. Umrlarining so'nggi kunlarigacha bizni chet tillarini o'rganishga, ilm olishga, ko'proq kitob o'qishga undardilar. Va ular qaysi yerda va qaysi lavozimda ishlashdan qat'iy nazar, har doimgidek halollik, g'ayrat va mas'uliyat bilan ishlardilar. Bizni ham
shunga da'vat qilardilar. Men dadamga xos bo'lgan ba'zi xususiyatlar haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Hayotda qancha qiyinchiliklar ko'rganlariga qaramasdan, ularni hayotdan nolganlarini yoki bironta odamni yomonlab o'tirganlarini eshitmaganman. Ular doimo shukr qilish kerak derdilar. Boshqalar ham ahvolingiz qanaqa deb so'raganda, ko'rishganda, so'rashganda doim besh yoki alo deb javob berardilar. Vaqtni bekor o'tkazganlarni xush ko'rmasdilar, hattoki vaqt degan she'rlari ham bor. Ish, burch, mas'uliyat bu dadam uchun eng qadrli narsalardan edi. Dadam hayotda ko'p narsaga o'zining halol mehnati va fidoyligi orqali erishgan. Dadamda tabiat inom etgan ajoyib bir xususiyat bor edi. Bu bir necha xususiyatlardan biri desam ham bo'ladi. Fenomenal xotira. Ularning xotiralari nihoyatda kuchli, mustahkam edi. Hatto bir necha yil avvalgi voqea hodisalarini barchasini aniq ravon eslay olardilar, raqamlarni keltirib eslay olardilar. Dadam jigarlariga, ayamga va bizga nihoyatda g'amxo'r mehribon edilar. Rahmatli, juda ham bolajon edilar. Bizga biror marta ovoz ko'tarib qattiq gapirmaganlar. Biz hammamiz ularni bitta o'zgacha nigohlardan qo'rqardik. Ana shu nigohlarni o'zi bizga kifoya edi. Juda ham jahllari chiqqanda bo'ldi bas deb qo'yardilar. Bu ham bo'lsa, har kuni adashmasam soat 8 da boshlanadigan o'sha paytdagi yangiliklar dasturi bo'lardi, Время degan. Shu dastur boshlanganida shovqin qilganimizda shu ikki so'zni eshitardik. Eshitardik-da jim o'tirardik. Keyin yosh bo'lishimizga qaramasdan bizga ham olamda nima bo'layotganidan xabardor bo'lish kerak, bu sizlarni dunyo qarashingizni kengaytiradi, derdilar. Dadam tabiat qo'ynida ko'p vaqt o'tkazishni xush ko'rardilar. Ular manzaradan zavq olishni yaxshi ko'rardilar. Va ko'pincha ishdan qaytgach, ayami Manzur derdilar. Manzur ketdik deb ovqatni qozoni bilan mashinaga ortib piknik qilib tabiat qo'ynida ovqatlanardik. Dadam bilan ayam orasidagi munosabat juda ham ajoyib, samimiy va do'stona edi. Ular bir-biriga juda ham mehribon bo'lishgan. Ayam ko'p eslab aytib beradilar, hatto bir xillida ayamga sal bo'lsa-da yengil bo'lsin deb bizni chaqaloq bo'lishimizga qaramasdan o'zlari bilan ishga olib ketar ekanlar. Har bir ota uchun bu mardlik deb o'ylayman. Dadam ko'p she'rlarini birinchi bo'lib ayamga o'qib eshittirardilar. Buni ham eslaymiz. Chunki ularga ayamning fikrlari juda ham muhim bo'lgan. Oilada 5 ta farzandmiz, 4 ta qiz va 1 o'g'il. Dadam ko'pchilikka o'xshab qiz bola birovni xasmi maktabni bitirib joyi chiqsa uzataman degan gaplarni umuman gapirmasdilar. Bunaqa gaplar dadamga begona edi. Hatto hayotning oxirgi kunlari buvilarimiz Shavkatbek to'y ko'rib ketsa yaxshi bo'lardi degan gaplarni eshitib qolib, o'zlari bunga to'sqinlik qilganlar. Chunki ular doim shunaqa fikrlardilarki, qiz bolani o'qitish kerak. Shunda jamiyatimizda geniylar, yana Ibn Sinolar va Beruniylar tug'ilishi mumkin derdilar. Dunyodagi mashhur ayollarga havas qilardilar. Manzur bizda ham shunaqa ayollar bo'lsa edi, jamiyatimiz tez rivojlanib ketarmidi derdilar. Menga doim qizimsan, Tansuchiller xonim bo'lasan deb erkalatardilar. Hech qachon yomon gapirmasdan faqat erkalatardilar. Aynan meni Tansuchiller xonim bo'lasan derdilar. O'sha paytdagi Turkiyani bosh vazirini havas qilib. Dadam haqida o'ylar ekanman, ko'pincha ko'z o'ngimda bir voqea gavdalanadi. Bir yillar Toshkentda ketma-ket zilzilalar bo'lgandi. Men o'sha paytda chamamda 9 yoshli qiz edim. Yer qimmillash boshlansa, dadam ustimga kelib, meni gavdasi bilan to'sardilar. Go'yoki uy buzilib, meni ustimga qulaydigan bo'lsa, ular himoya qilib qolardilar. O'sha paytda dadam tom bosib qolsa ham meni o'z gavdasi bilan himoya qila olishiga qattiq ishonardim.
o'z o'rinda 5 ta farzand bilan 46 yoshlarida beva qolgan onamizning nimjon yelkalariga juda ham katta mas'uliyat tushgan. Shuncha qiyinchiliklarga qaramasdan ayol boshi bilan bizni o'qitib, uyli joyli qilgan ayamga cheksiz minnatdormiz. Mana hozir katta opam Nodira opam Orient kompaniyalar guruhida huquqiy boshqarma boshlig'i bo'lib ishlaydilar. Shoira opam O'zbekiston Koreya qo'shma bankida xodimlar bilan ishlash boshqarmasi boshlig'i. Shohruh akam xususiy tadbirkor sifatida faoliyat yuritadilar. Kichik singlim Gulruh modelyer dizayner, o'z tikuv sexini yuritadi. Mana hozir har birimiz jamiyatda o'z o'rnimizni topganmiz. Bunda albatta o'sha bolalik davrimizdagi ota-onamizning bizga bergan tarbiyasi, yo'l-yo'riqlari, shaxsiy namunalari va eng asosiysi dadamning bizga shunchaki bola emas, balki to'laqonli shaxs sifatida qarab bizga bildirgan ishonchlari katta rol o'ynagan. Mani ishonchim komilki, agar jamiyatimizda Shavkat Rahmondek otalar ko'paysa, jamiyatimizdagi bir necha muammolar o'z-o'zidan yo'qolib ketgan bo'lardi. Ruhlar shod bo'lsin. Tutlar kallaklangan birodarlarim, osmonga bosh tirab turibsiz hamon. Mayishgan timsohday badanlaringiz dahshatli qudratlar ezganday osmon. Turibsiz habashi qullarday mahzun, yo'q turkiy shevali pahlavonlarday qadimdan bobolar qoldirgan duzni har turlik balodan saqlayotganday. Tilimni, dilimni bilgan o'zlarim, duzlarda qop ketgan sodda narlarim, shamol bo'lay dedim to'zg'itayin deb boshingiz ustida suzgan dardlarni, bugunchi bir zumga tut bo'lgim keldi. Osmonni ko'tarib turay bir nafas, sizday pospon bo'lib asrayin elni, menda zamin bilan pinhon sirlashay. To'satdan qomatim qisirlab ketdi, sizlarday mayishdim, biroq sinmadim. Osmonning bo'lagi tushdi yelkamga, tuproqqa botdim-u butkul singmadim. Voh, yerning tagida ham bobolar erdir, shu lahza tig' misol ildizlarimga kaftlarini tirab tasalli berdi, ko'zingni uzma deb yulduzlaringdan. Shavkat Rahmon 1996 yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi unvoni bilan taqdirlanadi. Va shu yili kuzda uzoq davom etgan og'ir xastalikdan so'ng Toshkentda vafot etadi. Good.